toshkent magistral gaz quvurlari boshqarmasiga qarashli toshkent 1 gaz taqsimlash stansiyasi toshkent issiqlik elektr stansiyasiga va zangiota tuman gaz va qibray tuman gaz iste'molchilariga gaz yetkazib bermoqda toshkent magistral gaz quvurlarida bahorgi kuzgi qishki mavsumga tayyorgarlik o'tkazilgan. hozirgi paytda gaz taqsimlash stansiyasi soatiga 120 yuz yigirma ming metr kub gaz yetkazib berilmoqda